O'zgidromet markazi 4-iyun kuni uchun ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Ushbu xabardan barcha tezda ogoh bo'lish uchun video ostiga bir donlayk tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Respublikamizda havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Faqat Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarga qisqa muddatli yomg'ir yog'adi. Shamol sharsan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 14-19 darajada, kunduzi 34-39 darajada issiq bo'ladi. O'zingizni asrang, sog' bo'ling, salomat bo'ling.